Assalomu alaykum. Aziz YouTube kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lganligi bois bizni qo'llab-quvvatlang, obuna bo'ling, like bosing, kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring va keyingi videolarimiz xudo xolasa bundan afzal bo'lishi uchun qo'llab-quvvatlab turasiz. Barchaning qalbidan joy olgan Uyda yolg'iz filmi bugun bizning ilk ijodimiz hisoblanadi. Kamchiliklari bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Biz boshladik. Uyda yolg'iz AQSh kino ijodkorlari tomonidan suratga olingan oilaviy komediya. Birinchi premyerasi 1990-yil 16-noyabrda bo'lib o'tgan eng kasaba filmlar ro'yxatidan joy olgan. Film rejissyori Chris Joseph Columbus hisoblanadi. Amerikalik kino rejissyor va prodyuser biz sevgan Uyda yolg'iz 1 va Uyda yolg'iz 2 filmlar bilan mashhurlikka erishgan. Undan tashqari Garri Potter va Hikmatlar toshi, Garri Potter va maxfiy hujra, Garri Potter va Azkaban mahbusi va Mrs. Doubtfire xonim va ko'plab filmlar ijodkori hisoblanadi. Uyda yolg'iz filmidagi Kevin rolini ijro etgan aktyor Macaulay Culkin 1980-yil 26-avgustda tug'ilgan amerikalik mashhur aktyor va musiqachi. Mening qizim, Uyda yolg'iz 1, Uyda yolg'iz 2, Boyvachcha Richi va hali o'zbekchaga tarjima qilinmagan Yaxshi o'g'il filmlari hisoblanadi. 2026 ya'ni hozirgi yilda aktyor faoliyatini America Horror Story serialida suratga tushishni shug'ullanmoqda. Aktyorning shaxsiy hayotiga kelsak, aktrisa Brenda Song bilan oila qurgan va 2 nafar farzandlari bor. Filmda bosh qahramon Kevin McAllisterning onasi Kate McAllister rolini ijro etgan aktrisa Catherine O'Hara kanadalik va amerikalik taniqli aktrisa, ssenarist va qiziqchi hisoblanadi. U 1954-yil 4-martda tug'ilgan. Hozirda 72 yoshda. Uyda yolg'iz filmidagi Garri rolini ijro etgan aktyor Joe Pesci 1943-yil 9-fevralda Amerikaning Nyu-Jersi shtatida tug'ilgan mashhur amerikalik aktyor, musiqachi ham hisoblanadi. U hozirda 2026-yilda 82 yoshda. Filmlar orasida eng mashhuri Uyda yolg'iz filmi hisoblanadi. Uyda yolg'iz filmidagi Mark rolini ijro etgan aktyor Daniel Stern esa 1957-yil 28-avgustda tug'ilgan. U nafaqat aktyor, rejissyor va rassom ham hisoblanadi. 2026 ya'ni hozirgi yilda u 69 yoshni qarshiladi. 2026-yilda tinch hayot kechirish uchun Gollywooddan deyarli butunlay voz kechgan aktyor. Bugungi bergan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agar yana qaysi aktyorlar haqida ma'lumot kerak bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring va like tugmasini bosib obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.